Assalomu alaykum Alisher aka. Mana aka, Pink Lady Ro'zigulov olmalarimiz. Mana aka. Mana shu ko'chatlar. Mevali kurtak deganimda aka. Mana. Mevali kurtak aka. Mana shu mevali kurtak bo'ladi. Mana ko'chatlarning holati. Mana yana mevali kurtak. Mana mevasi. Yaqinlashtirib berayda sizga. Mana shunaqa mevali kurtak bo'ladi. Mana. Bu ham mevali kurtak. Mana ko'chat holatlari. Mana shu holatdagi ko'chatlar. Bargini to'kkan yo'q. Mana bargi aka. Mana bargi yana. Bargi aka mana shu holatda. Mart oyida ham bargi bilan bo'ladi aka. Bargini kech to'kan. Mana mana ko'chatni ko'ring. Mana shunda 3 ta 4 ta mevasi bor mana. Ko'rasizmi? Mana 1 2 3 4 ta. Mana bunisini ko'ring mana. Bunisida mana meva bor. Mana bunisida ham meva mana. Ko'chatlar aka mana shu holat aka. Shu holatda ko'chatlar beriladi. Shu yerdan sizga ko'chirib beraman Alisher aka.